kiyimga qurbing yetib o'zingga kiyim olib turgan ekansan ey oilani boshlig'i bo'lgan erki ayolingga ham bergin otasi bechora senga uzatgandan keyin ham borib unga kiyim qilib yurmasin yigirma yil o'ttiz yil davomida gohida oilalarni mana bu yarashtirishga kelib qoladi ayol aytadi mana o'n olti o'tgan haftada bo'lgan o'n olti yildan beri manga nima olib berdingiz deb bitta savol berdi eriga mayli dedi otam qiynalib ketdi domla deyapti otam qiynalib ketdi otamga rahmim kelib ketyapti bu nafaqat qiziga tug'igan farzandlariga ham bechora ota harakat qilar qilarekanda anav me'yorini aytmayapman u juda pasti bu me'yor emas mutloq yo'q <laughs> ya'ni noshukurchilikdan yetmayapti u ayol <laughs> qoraka <laughs> mana kiyimingiz bor ekan o'zingizni oxirgi marta qachon kiyim oldingiz desa man ko'chani odamiman deydi man doimiy kiyinib turishim kerak deydi ha bo'pti kiyinib turarekansiz o'n yil davomida u bechorani ham kiyimi sarpasiga kiyimi ham tugab ketgandir dedim hop bolalarga ota sizni kelinni onasi yoki otasi haligi sarpasiga hamma narsasini qilib bormagandir desam jim o'tiribdi birontamiz mana uylanayotganda aytaylik o'zimizga o'zimiz savol beraylik qaysi birimiz mana sahobalar sahobalarni odobini qarangda rasulullohga iqtido qilamiz sahobalariga iqtido qilamiz deb ko'pchilik gapiradi u og'zida qolib ketadi ko'pchilikniki